Diqqat, diqqat. Moskva shahridagi hamyurtlarimiz uchun kafolatli va ishonchli huquqiy hujjatlar borasida ishonchli xodimlarni tavsiya qilaman. Registratsiya va uni uzaytirish, haydovchilik guvohnomasi va pasportni notarius orqali qonuniy tarzda tarjima qilish, hujjatlar 100% original bo'ladi. Xullas, har qanday hujjatlar tayyorlashga yordam beriladi. Sizni ushbu xizmatlar qiziqtirsa, mazkur telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, Tomonasha TV obunachilari va shu videoni ko'rib turgan barcha yurtdoshlarimiz. Mana hozir posolstvoga keldik, mana shu yerda holatni o'rganib, nima vaziyat bo'layotganini shu yerdagi insonlardan so'rab bilib berishga harakat qilamiz sizlarga albatta. Bilet narxlari to'g'risida ma'lumot berib o'tsak, $880 bilet bor deyshapti. Chartimizga yozilganlar soni 60 mingni 70 minggacha yaqinlab qolgan ekan. Ochrat, misol uchun kimdir ochratini bilishga keladi, 5 mingga yaqin uje yetib kelib qoldi. Kasallar bor bu yerda, xonadayorlar, ishsiz yotganlar, ashu soni juda ham ko'pda. Mana misol uchun men kelgan maosh olgan ishi bo'yicha kelganman. Bu dokumentlar Albatta yurtdoshlar, bu yerga kelgan barcha insonlar O'zbekistonga ketish maqsadida inshaalloh yo'llar ochiladi. Ozgina sabr qilaylik, yo'llar ochilsa hamma o'z uyimizga ketamiz. Hammadan sabr tilaymiz ozgina. Albatta posolstvo xodimlari ham qo'ldan kelgancha harakat qilyapti. Yurtdoshlar, kanalimizga obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Aziz yurtdoshlar, mana holatni ko'rib turibsizlar o'zlaring. Albatta hammadan iltimos qilardik. Agar ish joylaring bo'lsa, ishlaring bo'lsa, ishlab turishlaringda albatta sog'lom insonlar hali beri ketishi aniq emas. Agar charterni reyslar ochiretlarga yozdirgan bo'lsalaring, o'zlari telefon qilib chaqirishadi. Albatta uylaringizga ketishasizlar. Agar kasallar bo'lsa, albatta homiladorlar, bolalilar va yoshi kattalar, 60 yoshdan o'tganlar bo'lsa, agar kelib o'sha kerakli qog'ozlar, dokumentlarni topshirib uyga ketishi mumkin, kelib o'zlaring harakat qilib ko'rishlaring mumkin. Albatta qiynalganlar bo'lsa. Mana holatni o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, nima holat, nima jarayon bo'layotganini albatta yurtdoshlar. Aziz yurtdoshlar, juda ko'pchilik kutgan mana yangi xabarlar internet tarmoqlarida chiqib ketdi. Rossiyaning eng katta shaharlaridan 5tasida 1-sentyabrdan 30-sentyabrgacha O'zbekistonga oddiy reyslar uchadi samolyotlar deb xabar berishyapti axborot xizmati. Bulardan mana Moskva, Sankt-Peterburg, Kazan, Novosibirsk, Vladivostok shaharlaridan xudo xolasa 30-sentyabrgacha chiqib ketish imkoniyati bor. Albatta 15-sentyabrgacha bez dokument, bez registratsiya yurishga hammaning huquqi bor. O'shangacha 2 hafta oralig'ida chiqib ketamiz degan umiddamiz. Albatta yurtdoshlar, kanalimizda yangilar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'ying. Biz sizlarga eng yangi yangiliklarni ko'rsatib borishga harakat qilamiz va video roliklarimizda ko'rib, albatta qo'llab-quvvatlab turasizlar. Biz sizlar uchun harakatdamiz yurtdoshlar. Assalomu alaykum, Tomosha TV'ning aziz muxlislari hamda vatandoshlar. Mana bugun Moskvadagi O'zbekiston posolstvosi
qoshida turibmiz. Sizlarga ma'lumot berib o'tamanki, men ham sizlarga o'xshagan bir oddiy odam, bir akamiz ish joyida yiqilib, ikki qo'li sinib, bansaga tushgan, shuni O'zbekistonga jo'natish maqsadida 3-4 kundan buyon kelib qatnab yuribmiz. Shu qatorda aytib o'tmoqchimanki, kimni ishi bo'ladigan bo'lsa, yotar joyi bo'lsa, paket ishlab turgani ma'qul deb bilaman. Ataki bu turishda hech kim hali keta olmaydi. Ichkariga kirib 3-4 kundan beri olgan ma'lumotlarimga tayangan holda aytishim mumkinki, sog'lom, ya'ni yosh, bo'ydoq inson, yosh bolalar keta olmaydi hali. İçkariga kirib bilgan ma'lumotlarimiz shu bo'ladi. Keyin nima deb aytishim mumkin? Yana homilador ayollar bo'ladigan bo'lsa, kelib dokumentalni misol uchun o'zidan spravka olib kelib uchrashlari mumkin. Mana misol uchun men kelgan maosh olgan ishi bo'yicha kelganman. Bu dokumentlar misol uchun pasport kserokopiyasi, rengin qog'ozlar, doktordan berilgan qog'oz bo'lsa, bularni tekshirib, yana ulardan ham nima deydi? Tekshiradigan katta odam bor, misol uchun ular tekshirib chiqadi. Agar tekshiruvdan o'tsa, ruxsat berishadi, charterni reisga, biletga, hammasiga ruxsat berishadi. Eshitgan ma'lumotlarimizga tayangan holda aytishim mumkin. Ochrat, misol uchun kimdir ochratini bilishga keladi, 5000 ga yaqin uje yetib kelib qoldi. Hozirgi vaziyatda 5000 ta odamga yaqin ketganlar, mavjud bo'lishi mumkin 4800, 4200 mana shuncha odam O'zbekistonga yetkazildi, yaqinlashgani 5000 ga yaqin bo'lib qoldi. Bilet narxlari to'g'risida ma'lumot berib o'tsak, $880 ga bilet bor deyshapti. Bu bilet misol uchun как бизнес классга uchgandek bo'lasiz, 10 kun karantin, gostinitsaga olib borib joylashtirishadi. Может kimgadir yordami tegishi mumkin. Xohlasangiz nomerni qoldirishimiz mumkin. O'zbekiston nomerlariga telefon qilib, aniq ma'lumotni bilishingiz mumkin. Nomerlar mana shu yerga yozilgan bo'ladi. O'zingiz sinab ko'ring, telefon qiling, ma'lumotlarni hammasini o'zlari aytishadi. Kecha kelgan vaqtimda qisqacha rolik qilib YouTube'ga joylashtirganman. Shuni ko'rish uchun Ilhombek G'afforov kanaliga o'tib ko'rsangiz bo'ladi. Oldindan barchaga rahmat. Kuzatib borishda davom eting. Просто так rekord hozir. Bular ham vaqtlar holatda, o'zingizlar ham vaqtingizni olib, asabingizdan buzasizlar. Traktor bo'lmasa, og'ir kasal bo'lmasa, yetib turganingizdan foydasi yo'q. Chunki sizlardan oldin 60 ming ta odam bo'ldi. 60 ming ta odam. Kimlarnidir surib, sizdan chiqmaydi hech kim bari. Sizga endi bitta savolimiz bor aka. Assalomu alaykum hurmatli tomosha YouTube tomoshabinlari. Mana biz pasportda turibmiz. Mana 3 kundan beri kelyapmiz mana pasportga. Kuniga 300 ta 400 ta odam kelyapti. Shundan navbat etgan 200 tadan oshyapti. Yetmaganlar ketyapti yana. Ertalab 9 dan 5 gacha ishlar ekan bu pasportda. Ashinga endi ashi mana shu pasportda xodimlaridan kerakli tashkilotlar hammasidan shu iltimos qilardik. Hozir charterlisga yozilganlar soni 60 mingni 70 minggacha yaqinlab qolgan ekan. Shunga hozir uje 5 mingta odam jo'natilibdi. Shundan endi kerak tashkilotlarga iltimos qilardik, charterlislardik
sonunu köpeytirip kerakli tashkilotlar o'zbek biletlar narxini tushirib charter reyslarni sonini ko'paytirib iltimos qilardi yani shu kerak tashkilotlardan hammasidan O'zbekistondami ashitda pasporto xodimlarimi Shavkat Miromonovich Mirziyoyev prezidentimizdan juda ham katta iltimos qilardik odamlar kasallar bor bu yerda xonadayorlar ishsiz yotganlar ashu soni juda ham ko'pda 70 ming bo'lgan ashularni jo'natishdi ko'proq reys qo'yishingizni iltimos qilardik.